Sizlar shu вина, короче, do'stlar, biz Minecraftda to'rt blokka sakraymiz, ya'ni Minecraft qoidasini buzamiz. Do'stlar, o'zi mana shu yerda bilib olishingiz mumkin. 1, 2, 3 va 4. Bizga damlama. Damlamani o'zi to'g'ri bilasizlar, mana. 4 blokka sakrabman, lekin 3 blokka sakrasa bo'ladi. Shuning uchun ham biza hozir 4 blokka sakraymiz. Ma. Shu blokka sakraganimni o'zim ham bilmadim. Yo'q, ko'ramiz. Ma, yo-ma-yo. Balki, do'stlar, 5 blokka sakray olamiz. Tak. Ma. Yo'q, do'stlar, 5 blok tugul 6 blokka sakrasakchi. Tak, do'stlar, o'zi 6 blokka sakrab beramiz. Ma, yo'q, do'stlar, 6 blokka sakrab bo'lmas ekan. Lekin biza 5 blokka sakrab olmadik. Yana bir marta urinib ko'ramiz. Har qanday harakat biz uchun natija yo'q, yo'q, yo'q. Demak, do'stlar, bilib oldinglar. Va demak, biza 5 blokka sakradik. Sizlar esa like bosib obuna bo'linglar. Video tugadi.